Assalomu alaykum. Qadidan da qadri balandlar. Siz bugunning tashvishlari bilan yashayapsizmi? Ertani o'ylamayapsizmi? Demak, siz dunyodagi eng motivatsion, baxtli odamsiz. Assalomu alaykum azizlarim, bormisizlar, omonmisizlar? Sizga ikkita savolim bor. Ayni damda nimani ko'ryapsiz? Nega televizoringizning ovozi past? Bu zo'r kanali motivatsiya ko'rsatuvi. Balarroq qiling televizoringizning ovozini. Qo'ni-qo'shnilar kuyib ketsin deymanda. Studiyamizdan joy olgan barcha ruhiyat bilan ishlovchi psixologlarni taklif etganmiz. Biz kim bilan ishlaymiz? Qanday zamonda yashayapmiz? Va atrofimizdagi insonlar qay darajada dunyo qarashlari katta? Va ulardagi mana shu katta qalb ham shunga nisbatan javob beryaptimi? Bugun hokimlik kursisiga o'tirayotgan, bugun rahbarlik lavozimiga tayinlanayotganlar xalq bilan ishlash san'atini bilishadimi? Va psixologlarning huzuriga ham borib turishadimi? Va umuman qisqacha qilib aytganda, ularning ruhiyat dunyosi o'zi tayyormi xalq bilan ishlashga? Bugun biz mana shular haqida batafsilroq gaplashamiz azizlar. Demak, Zo'r TV telekanalining eng zo'r dasturlaridan biri bo'lgan motivatsiya dasturi sizning fazli xonadoningizda mehmondamiz. Dasturimizda xush ko'rdik azizlar. Mani nazarimda Muhabbatxon, mana siz bugun studiyaga psixologlarni taklif qilibsiz. Men ko'rsatuv boshlashdan oldin ham Qulkarxondan singlimizdan so'radim. Umuman bizda O'zbekistonga, mana shu shahrimizga, umuman viloyatlarga insonlar psixolog bilan qanchalik bir-biri bilan yaqin. Umuman bizda mahalla tizimi juda shakllanganligi uchun mana otaxonimiz ham mana gapni tasdiqlarlar, balkim o'zlarini fikrlari bordir. Lekin o'sha mahalladagi o'sha vakil otalar deydi, mahallaning raislari deydi, o'shalar psixolog. Men hozir ko'rsatib oldim, shu savolni berdim, konkret savolni berdimki, ikkita yosh agar bir bilan urushib qolib ajrashadigan bo'lsa ham, darrov psixologiya assotsiatsiyasiga bormaydi bizanikilar. Mahalladan otaxon keladi, vakil ota chaqiriladi, xotin-qizlar qo'mitasi keladi, ular darrov tushuntirib, hammasini qilib qo'yishadi. Shuning uchun qanchalik kerak bizga bu psixologiya? Avvalambor hammamizga ma'lum bu narsa. Psixologiya yo'nalishi va umuman olganda psixologiya sohasi O'zbekistonda oxirgi 20 yil ichida amaliyot psixologiyasi, bu yerda nazariy psixologiya emas. Bu endi rivojlanib kelayotgan masalan yo'nalish desak bo'ladi, to'g'rimi? 10 yil oldin ham biz psixologiya bo'yicha masalalarni ko'targanda xuddi endi bir yosh bola uyg'ongandek, dunyoni endi tanibotgandek biz munosabat bildirardik psixologiyaga. Hozir unaqa emas. Hozir psixologiyaga bo'lgan ehtiyoj kun sari, oy sari, hafta sari juda-juda rivojlanib, shakllanib ketyapti. Mana bizda amaliyotchi psixologlar bu narsani yaxshi bilamiz, chunki bularga bo'layotgan ehtiyojdan ham bular masalan statistikani ko'rsatishligisi mumkin. Odamlar oldin psixiatriya sohasi bilan psixologiya sohasini ajrata olmagan bo'lsa, men nega psixologga boraman? Men jinni emasman, meni aqlim raso emas degan tushuncha bo'lardi. Hozir men aytishim mumkin 70-80% xalqimiz anglab yetgan psixologiyani, nima ekanligini. 21 asr psixologlar asri. Hop. Biz 3-chi renessansga qarab ketyapmiz. Ammo bizni ruhiyatimizda o'zgarish bo'ldimikin? Agar rahbarlar psixologiyasiga biza e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu juda ham dolzarb masala. Bekorga prezidentimiz hozir psixologiya sohasiga juda katta e'tibor qaratayotganlari yo'q. Prezidentimizning sharofatlari bilan men aniq aytishim mumkinki, oxirgi 2-3 yil ichida juda katta ishlar olib borilyapti psixologiya yo'nalishi bo'yicha. Psixologiya uxlab yotgani yo'q oldingiga o'xshab. Va juda ko'p tashkilotlarda ham xuddi siz aytganingizdek, rahbarlik psixologiyasiga e'tibor katta qaratilyapti. Chunki hammamiz yaxshi bilamiz, agar biz bir tashkilotga biz baho bermoqchi bo'lsak, biz uni binoni ko'rinishiga qarab baho bermaymiz. Rahbari kim ekan? Rahbar qanday xususiyatlarga ega? Rahbarga qarab turib, tashkilotning ichi qanday shakllanganligiga biz baho berishimiz mumkin. Demak, azizlar, unutmang, ayni damda siz Zo'r TV telekanalida haqiqatdan ham ona O'zbekistonimizning eng yetuk psixologlari bilan bo'layotgan suhbatdan boxabar bo'lyapsiz. Demak, siz bugun o'zingizni kollektivingiz bilan yaxshi til topisha olmayapsizmi?
Siz bugün xalqni boshqarishda qiynalyapsizmi? Balkim sizni o'zingizda biror bir ruhiyatingizda muammo bordir. Yaxshisi bizdan yiroqlashmay turing. Bugun gapiradigan barcha gaplarimiz aynan siz uchun. Men avvalo xalqimizga ko'proq bir narsani aytmoqchiman. O'zbekistonda psixologiyaning bosh vazifasi nimadan iborat? Aholiga, tashkilotlarga, barcha rahbarlarga, o'quvchilarga va hokazo barcha tabaqalariga psixologik yordam, qo'llab-quvvatlash va hamrohlik ishlarini olib borish masalalarini qamrab olgan. Shuning uchun ham O'zbekiston psixologlar uyushmasi keyingi paytda mana shu faol ishni boshladi. Biz qo'limizdan kelgancha aholini qamrab olmoqchimiz. Masalan, bog'chalardan tortib maktablardan, oliy ta'limdan va shu bilan birga yirik tashkilotlarda biz olib bordik. Masalan, Olmaliq tog' metallurgiya kombinatidan tortib Toshkent mexanika boshqa hamma tashkilotlarda yig'ilishlar o'tkazdik. Buni samarasini endi ko'ryapmiz. Sabab nimada ekan? Sabab psixologiyani eng asosiy metodlari, qonun va qoidalarini rahbarlarimizning bilmasligidan kelib chiqyapti. Bitta xafa bo'ladigan joy yo'q. Agar ki eng katta rahbar, tashkilot, maktab direktori yoki kompaniya raisi agar psixologiyaga tomon yuzini o'girsagina o'sha tashkilotda psixologiya o'zini ishini ko'rsata boshlaydi. Bizda unutilgan edi bu psixologiya. Masalan, men deylik 40 yil o'zimni mehnat faoliyatimda 15 yillik pedagogik faoliyatimda shug'ullangan bo'lsam, keyingi paytda mana 18 yildan beri psixologik xizmat bilan shug'ullanaman. Mani o'zim yashab turgan Obunazir mahallamda men juda hayron bo'ldim avvaliga. Nima uchun ajrim bo'lyapti? Mahallaning imomi, mahallaning otaxonlari o'sha kuni kelishgan, o'sha kuni arizasi bilan u yigit qiz kelgan. O yigit qizi psixologik xossasi, xususiyati unutilgan. Hech kim u bilan shug'ullanmaydi. Ajralmoqchiman. Tamam. Kim aybdor? U aybdor. Yo, bu aybdor. Yo, qaynanam aybdor. Bo'ldi. Shundan keyin boshlanadi. Masalan, uchun menga murojaat qilganlar yoki men mahallaga qatnashganlarning ichida bir 25 ta oilani tiklanishiga yordam berdim. Qoyil. Men yashab turgan Hasanboyda, mana yoz fasli o'sha yerda bo'laman, Obunazir qish paytida bo'laman. Mani albatta chaqirishadi yoki meni televiziya orqali chiqqanimni bilganlar o'zi telefon qilib o'zi kelishadi. Misol, kelinim o'zini o'ldirmoqchi. Men buni ochiq aytishimga to'g'ri keladi. Suitsid masalasi bor. Bu o'zidan o'zi oddiy masala emas. U nima undadi uni? Qanaqa motivlar olib bordi shu qizni o'zini o'zi o'ldirishga? Rahmat. Motivatsiya nima? Mana bu masala rahbarlik darajasidagacha chiqib boradi bu masala. Chunki insondan bu narsani ayirib bo'lmaydi. Shu undosh, motivatsiya, rag'bat bola tug'ilganidan uni instinktlarida, uni qiziqishlarida, uni xohishlarida va ehtiyojlarining qondirishida yotibdi. Shunga asos qilib olsak, biz xatoga yo'l qo'ymaymiz. Endi ko'pdan ko'p hozir bugungi kunimizda psixologiyada, psixi u kechirasiz, ajratish olmaydi. Psixiatriya va psixologiyani farqi juda katta. Ya'ni psixologiya degani birinchi asosiy so'zi ruhiyat. Ya'ni ruh deganida ruhshunos bu bekordan bekor etilmagan narsa. Endi mahallani aytib o'tdingiz boya. Mahallaga borganda kim to'g'ri, kim noto'g'ri deb aytib o'tiladi-da, doim domlalik, jakob ish harakat qilinadi. Psixolog kechirasu, bu sudya emas. Bu to'g'ri, noto'g'ri degan so'z yo'q. Odam endi vaziyatga qarab qanaqadir o'z-o'zini tutishni boshlaydi. Ya'ni o'z-o'zini keyin qiynab yuradi. Endi kechirasiz, psixologga borganda nimani qo'rqishadi? Voy, borsam hozir meni aybimni qidirishadi. Nimadir yomon yaxshiligimni qidirishni boshlashadi. Ya'ni nimadir etib qo'ysam keyin o'zimga yomon bo'lib qolmaydimi? Qo'rqish kerak emas psixologga borgan. Avvalambor hamma narsa konfidensial holatda. Ya'ni o'sha xonadan hech qayoqqa bu gap so'z chiqmaydigan holatda gaplashadigan narsa. Ya'ni boya aytganimdek, psixolog sudya emas, tergovchi emas, prokuror advokat emas, i maslahatchi ham emas. Kelilik tu ko'pla telefon qilishadi-yu, ana o'z-o'zimga shaxsan. Menga maslahat bering deyishadi. Nima qilishim kerak deb. Men qattan bilib, men u kishini, bu insonni hayotini sizni oilangizda yashamasam. Yashamasam. Sizni miyingiz meni miyamda bo'lmasa, siz ko'rgan narsangiz bo'lmasa menda. Tajribam bo'lmasa, qanaqa maslahat berishim kerak? Psixolog maslahat bermaydi, lekin
şu o'z harakatlari bilan shu darajaga olib keladiki, inson o'zi harakatiga javob topa oladi. Endi har xil usullari bor u yerda. Usulli ko'p. Endi bu o'zi ruhshunos o'zi-o'ziga tajribasiga bog'liq. Nima qanaqa ishlatishi va qaysi kayfiyatda odam chiqib ketishi. I ko'pli keladi. Men bilmadim deydi. Yoqasizmi, yoqmaysizmi menga degan so'zlik. Endi kechirasiz, yoqib berishim uchun men o'yna berishim kerakmi u yerda? Endi meni yonimga misol uchun klient kelgan bo'lsa, da o'sha shuning tajribangiz bo'lsa, siz keling oldin, keyin gaplashamiz. Nima bo'lishi, qanaqa? Endi to'g'ri, bu professional, har bir ruhshunos o'z-o'zini professional bir harakatlari bor-da, boshqaligi o'xshamayotgan. Kimdir boshqa, kimdir bunisiga o'xshayman deydi, kimdir bunisiga individual bo'lish kerak. Har bitta inson o'z-o'ziga avvalambor o'xshash kerak. Alisher aka, adashmasam, Botir aka. Rabbi. Har bir insonni o'zini psixologi bo'lishi shart va zarur. Muhabbatxon, sal mavzudan chetga chiqib turib, sal kayfiyatni ko'tarmoqchiman. Xo'sh. Er-xotinning yubiley bo'pti-da, 10 yilligi domla. Xo'sh. 10 yillik yubiley bo'pti-da. Xotin debdi eri, nima olib beray sizga? Tilla uzuk olib beraymi? Yoki bir chiroyli diplomka olib beraymi? Nima olib beray? Siz ayollarning psixologiyasi juda chiroyli desizlar, ayniqsa. Adajonisi debdi, ha desa, shu Antaliyaga boraveringlar, o'sha yerda arzon deyishyapti-yu degan ekan-da. Men shu ayollar psixologiyasi haqida so'ramoqchiman sizlardan. Men uchun juda qiziq bu. Bu psixolog, men psixologiyaga hali bor murojaat qilganimcha yo'q-u, lekin ayollar psixologiyasini so'ramoqchiman. Sizning fojiangiz ham shunda Botir aka. Ayollar psixologiyasi shunaqangi tuzilganki, bir xil ayollar aytadiki, "Voy" deydi, "men sevilib turmushga chiqaman" deydi. Muhabbat bog'ida, muhabbat bobida Tohir Zuhro, Layli va Majnun, Bavju Bavro, Ramsham, Sangamlarni ham xijolat qilib tashlaydi. A bir xil ayollar aytadiki, "Yo, to'xta" deydi. Uy joyi bo'lsa deydi, mashinasi bo'lsa deydi, tevuraman deydi. A bir xayol aytadiki, "Yo, menga unisi ham kerak emas, bunisi ham kerak emas" deydi. Yaxshi odam bo'lsa bo'ldi, tevuraman deydi. Lekin nechtasi erga tegganiga xursand. Shu sohada psixologlarimiz nima deydi ayollar psixologiyasi haqida, qani? Bugungi kunda mana bizda umuman insonda har xil organlar bor. Qo'limiz bor, ish qilamiz, oyog'imiz bor, yuramiz, ko'zimiz bilan ko'ramiz. Lekin bizda shunday organ borki, bu psixika. Bu psixika har bir insonda bor, chaqaloqlikdan. Inson tug'ildiki, psixika bor. Endi psixika organi biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, o'z vazifasini bajaradi. Uni vazifasi nima degan savolga javob beradigan bo'lsak, uni vazifasi axborotlarni qayta ishlash, ma'lumotlarni qayta ishlash. Bugungi kunda 70% insonlarni tushkunlikka tushib qolishini ildizida psixika ishlayapti. Atrofda ma'lumot juda ham ko'p. Hozir ma'lumotlar asri. Nima uchun hozir hamma psixologiyaga kira boshladi? Psixologiya bilan shug'ullana boshladi. Chunki psixikasi tinch qo'ymayapti. Qarayapti, haqiqatan ham ba'zilar borib o'zini ko'tarinkiligini, o'zini psixikasini o'zi boshqarishni o'rganyapti. Inson qachon doimiy ravishda motivatsion yuradi? Qachon doimiy ravishda o'ziga o'zi, nafaqat o'ziga, butun dunyoga motivatsiya bera oladigan bizda kuch bor. Mana shu narsani biz shu darajada motivatsion bo'lishimiz uchun birinchi navbatda psixikamizni boshqarishni o'rganishimiz kerak. Bu o'zi insonda tug'ma bo'ladimi yoki bu shakllanadimi yoki uni qaysidir bir tomonlama bu tarbiyalash kerakmi? Tarbiyalash kerak albatta. Bu organni boshqarishni o'rganishimiz kerak. Yo'q, o'zi psixika tug'ma bo'ladimi yoki bu Tug'ma, bu hammada bor. Xo'sh, hammada bor, lekin bizga nima uchun tushkunlikka tushib qolgani? Insonlar masalan tushkunlikka tushib qoladi. Chunki ma'lumotlar atrofda qarindoshingiz bilan gaplashasiz, hayot qiyin, yashash qiyin va hokazo. Yana ishxonaga borasiz, ishxonada ham 70% odamlar voy, yo'qchilik, pul yo'q, u yo'q, bu yo'q, xullas, yo'q so'zi. Masalan, men oldimga individual konsultatsiya kelgan insonlar bilan ishlaganimda Men ularga aytaman-da, kelinglar hozir biz shunchaki, men aytaman sizdan pul so'ramayman yoki biron sovg'a so'ramayman, so'z so'rayman deyman. So'z. So'z. Xo'p. Masalan, men hozir sizga aytaman. Siz meni oldimga bir hafta kelishingiz kerak. Siz xo'p deb ayting deyman. Masalan, Bizan oldimizga kelganlar bir hafta kelish shart aslida. Chunki yillab yig'ilgan narsalar bir kunda chiqib ketmaydi. Yo, kechirasiz. Botir aka,
Barbu pullik deyin de hizmetlere. Albatta pullik. Hoş, komola koyun, hiç bu. Keçiresiz. Kelek, şimdi açıkçası sohbet mi? Aha. Şimdi hiç bir neyse bu dünyada albatta tekim bulmaydı ko. Bu bizge, Uzbekistan'ge, Karagan'da, Mışarafak'a, çetelerde cüdeyem 10 barabar kımmat. Fakat doğrusunu ettin. Mesela sizge maslahatge boradigarlar bolsa, komola koyun, bitti sizin maslahatingiz neçip bul turadı? 500 binden başlanır. Aa, gördünüz mü? 500'den. Batırak, 500 bin somdan. Ha, borar mı diyorsun? 500 bin somdan başlanadım. Albatta. Çünkü o pul. Sinim, benden yoksa gelsin. Ben 200 binden vereyim, ben maslahat veremez. Bu da koşumca kılış geri. Bana hazır Alişer Amiyeti bu tıla bu masalada. Her bitti psikolog bu individual uzu iş alıp baradigen mutakassiz. Elbette. Bana böyle de 500 bosa mesela 100 milyen bar. He. 200 milyen mesela maslahat işlerine baradigen. Topsa boladı. Da, topsa boladı. Kekin şunaki kanallarımız var. Bana ameliyatçı psikologla biladı. Tekin geyen. Hizmet kursatadık yani, psikolog kanallarımız var. Var. Bana bu kanalla bize de aynen ötken yılı pandemiye paydı da cüddü psikologlarımız faal işleşti. 2-3 ay tınımsız. İşleşti. Polni işleşti. Hiç kanaka pul, mablağ, maddi. Yok, haliyem. Ben fikrimini tüketip koysam maylak. Ha ha. Fikrimini tüketip koyayım. Misal üçün adamlar ha sözünü, icabi sözlerini gapirişke korkadı. Mesela eğer o hop kelamadı niyet kısa pul keladı. Endi pul kelishi uchun kechirasiz. Masalan 1,5 millionga ishlasa, qo'llab ishlashimiz kerak. Hali ham lekin siz insof bilan gapirdingiz. Men shunda psixologlarni bilaman. Mana shu mablag' bilan bog'langanligi uchun o'zim aytmoqchi emas. Muhabbatxon, amaliyotdan kelib chiqish kerak edi. Iltimos qilaman mana shu. Psixologlar assotsiatsiyasi ham O'zbek Novak o'xshagan tashkilot ekanda, qarqasi pul to'lar ekansiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu 80 yoshdan oshgan mana shu inson hech kimga hali pulli xizmat qilganini ko'rmaganman. Yaxshi eshitdingiz shu masalani? Marhamat, Mirsharof. Mana men Xulkar Chilabovnaga to'la qo'shilishaman. Bizaga juda ko'plab tashkilotlar murojaat qiladi. Maktablar, bog'chalar va hokazo va hokazo. Demak, bizga umumiy yig'ilganda, misol uchun ota-onalar yig'iladi yoki iqtidorli bolalarning ota-onalari bolalarini kelajakda maqsadga muvofiq juda kuchli mutaxassis bo'lishini istaydi deylik. Shunga biz borib tekinga shuni o'tkazamiz. Bular bizaga bayonnoma tayyorlaydi. O'zbekiston bizaga yordam berdi, rahmatnoma aytadi. Lekin agar biror bir shaxs o'zini shaxsiy masalasi bilan kelsa, u masalaning mohiyatiga qarab, qiyinchiligiga, murakkabligiga qarab biz buni yechamiz. Misol, oddiy masalada keladi. Maslahat psixologiyasi bor, bo'lmagan gap maslahat berimiz degan. Har doim maslahat beriladi. Maslahat degan so'zni yo'qotishga qarshiman men. Noto'g'ri gap bu. Chunki har doim bizaga maslahat so'rab kelishadi. Maslahat psixologiyasi bor, oltin fondi bor buni. Xo'sh. Nima uchun bular qilinyapti? Inson murakkab mavjudot. Inson tug'ilganda tug'ma qobiliyat bilan tug'iladi. Tug'ma instinktlar, tug'ma mayllar bor. Ular muhit ta'sirida ortirilganga aylanadi. Ya'ni biz muhit ta'sirida insonni tarbiya qilamiz. Nima uchun qilinadi? Insonni xulqini to'g'ri yo'lga boshlash va uni orzu umidlarga yetkazish masalasi. Domla. Demak, bizaga keldi bittasi. Misol uchun nevarasi Vilka tiqibdi yuziga bir cholni. 2,5 yashar. Misol, biz nima uchun konkret misollarda ko'rmaymiz? Misol o'zini o'ldiraman degan qiz. Bu oson masala emas. U mahallada yig'ilishdan oldin uni arizasini olib, mutaxassis bilan ishlash kerak. Bu ayolni, bu yigitni oilaviy psixoterapiya asosida psixolog o'rgangandan keyingina u qizning sifatlarini bilib, yigitning sifatlarini bilib, uni eng yaxshi xossalarga langar tashab olib chiqib, ijobiyat bilan salbiyatni tushuntirib agar ajrasa 3 yildan keyin nima bo'ladi? 10 yildan keyin nima bo'ladi? Bu masalalarni psixolog o'ylash kerak. Marhamat, bu juda katta strategiya. Domla, menga qaranglar. Bitta savolim bor. Qana psixologlarga bitta savolim bor. Hozir bir daqiqa. Domla aytdilarki, tekin dedilar psixologiyani. Tekin dedilar. Men 3 kundan bir tushkunlik holatidaman, Domla. Mana shu yerda o'tirgan psixologlar, xolanglar mana tomoshabinlar qarshisida, xolasanglar menga biror-bir maslahat beringlar yo men bilan meninga bir seans o'tkazasizlarmi, shu yerda bir ko'rib gaplashib beringlar. 3 kundan beri men tushkunlik holatidaman, domla. Sababi O'zbekiston terma jamoasi qovun tushirdi. Sababi bizni o'zbek futbolchilarda Ergash Karimov yashil maydonda o'ynash taqiqlanadi, domla. Tosh oyna sinmadimi? Million odamlar
Bizi Özbek futbolcuları asfalda oynaş gerek benim nazarımda. Çünkü yaşlı meydan hatırcamlikke çakırdı domla. Şimdi yapsın mı? Kim var? Psikologdan kaysı bir bana, trener mi? Başkası mı? Kaysı bir yılan? Ben bilemem, ben bilemem. Kulalı gelin yok. Yuta dediğin şans bende en bariydi. Çıka dediğin, yuta bulmayan. Demek ameliye aşmayan arzu ümitler insanı çükünlükte abaradı. Bu arman gelin. Çıkıp geçeyim ki. O ikinci mesele. Bunun için, ya eğer şundan çıkıp geçeceğim, ben sizi psikanaliz kılışım gerek. Bunun için üçte psikasiyansı... Alayla söylemem bunu. Ya kele sohbetleşem. Bana bunu yettiler ki... Hazır, hop. Batır eke, merhamet. Batır eke, bana siz şimdi kolektif bile işleyesiniz. Merhamet. Bitti metafora var. Fikirlerin osmonda uçup yürüptü. Onu nima haydaydı? Şamol kaysı tarafka? Motivatsiya bo'lgan tarafka? Va undan keyin bu narsa so'zlar bilan va ishlar bilan yog'adi. Aha. Motivatsiya yo'q bo'lsa, haligi futbol to'g'risida gapirishdi. O'ylash kerak bolalar to'g'risida hozir. Balkim agar to'g'ri ota-ona o'zini bolalar bilan shug'ullansa, bugundan 30-25 yildan keyin mamnaqa futbolchilar bo'lar. 600 ta ishlaydigan korxonada ishchilar, masterlar ishlaydi. Ularni ichida tushkunlikka, muammolar bilan yashaydigan, haligi kuyib yurgan odamlar albatta bor. Mana bugun menda trener, men trenerman. Trening 15 ta odam, kecha 15 ta odam. Ularning ichida tokerlar, prizrovshik, chipuda ishlaydigan ishchilar, hozirgi zamon ishchilar. Ular xohlaydi, menda motivatsiya bo'lsin deydi. Kim beradi? Gaplashdiga rahbariyat mana shunaqa motivatsiya berish kerakki, ular men yaxshiroq ishlayman, ertaga ishga kelaman, ertaga qandaydir yengillikni joriy etaman degan odamlarni astoydil ular bilan ishlab o'qitish. Men aytamanki, qani siz bundan keyin Euro 2020 ni tomosha qilaveramiz, xudo xolasa. Ulardan psixologlardan men javob ola olmadim. Balki mana bu qizimiz siz menga tushuntirasiz. Azalim keling, balki. Mana shu masala yaxshi, juda yaxshi. Shu to'lab bo'lsa ham qatnayman. Gap so'z bo'lish mumkin emas. Agar futbolga keladigan bo'lsak, xo'sh. Bu yerda birinchidan ularga hammasiga sportivni psixolog kerak. Bu yerda yana hamma narsa kelib rahbariyatga taqaladi. Bu futbolchilarning ham rahbariyati bor. O'zim marketing, korporativ psixologiyada ishlaganimga juda ko'proq har xil rahbarlar bilan duch kelganman ishda. Bir xil rahbarlarga qoyil qolganman, haqiqatan o'zining ustidan ishlaydi. HR, ya'ni human resurslarni o'rganadi. Psixologiyaning asoslarini, boshqarishi, psixologik portretlarni zakaz qiladi va o'zini ishchilarini rag'batlantirib to'g'ri yo'nalish berib qo'yadi. Va bu kompaniyalar gullab yashnayapti. Men ular ko'rmayman. Lekin bir xil rahbarlar bor, o'zini ustida ishlash xolamaydi. Kompaniyani qanaqangidir yangi katta bosqichlarga olib chiqish xolamaydi. O'zini ishlash jarayoni ham shunday, har kuni uyga ishga keladi, 9 dan 6 gacha o'tirib, yana uyga ketadi. A rahbar o'zi bunaqa tutgandan keyin ishchilarning motivatsiyasi qattan keladi. Hurmatli futboldagi rahbarlar, mana shunaqangi go'zal qizlarni olib ketsanglar-ku chempionatlarga. Nafaqat Saudiya Arabistonni, kerak bo'lsa İspaniyani ham yutib qo'yadi-ku bizani O'zbekiston. Marhamat, pul kirib nimadir demoqchi edingiz. Har bitta professiyani o'zining spetifikasi bo'ladi, o'ziga xos xususiyatlari bo'ladi. Men o'zim sport psixologiyasidan dars berganman. Trenerlar bilan juda ko'p muloqotda bo'lganman. Mana boksyorlar bor-da, futbolistlar bor. Ular o'zini trenerlar o'zini komandasiga juda rashq bilan munosabatda bo'ladi. Hech ularga tashqi muhit ta'siri bo'lishi kerak emas. Mana masalan sportsmen bo'ladigan boksyor bo'ladigan bo'lsa, biz ilmiy ish qilganmiz boksyorlar bo'yicha. Shunda men taklif berganman trenerga. Biz uni psixologiyasi bilan shug'ullanaylik ringga chiqishidan oldin. Deganda yo'q. Menga kerak emas, tashqi muhit ta'siri kerak emas. Biz qanday uni tarbiyalagan bo'lsak, bu shu oqimda chiqishi kerak. Mana bu stereotip bor. Bizda sportsmenlar ichida bor. Fizkulturniy institut sport psixologlarini tayyorlaydi hozirgi kungacha.
aynen şu yönelik. Lekin ulanı bir faaliyet bilen şugullengeni, şu sport içi de bir mükemmel bir işlerini amalga aşırgenini makurgenim yok. Alişer eke, motivasyon verin. Bugün kança taş oynalar sindi. Bugün hazır beçerli ayollarını kança çaynaklar sindi. İltimos sizden motivasyon verin halkımızga. Tak, avalan bor. Şunca psikolog axir. Boyigi hamma gapla bo'yicha bu zo'r gaplar. Lekin esdan chiqarish kerak emas. Dunyoni o'zgartirish xohlasang kimdan boshlashing kerak? O'zingdan. O'zingdan tarbiya. Ana qarang, bizani shunaqa odatimiz bor, doimiy kimdir aybli yuramiz. Buni sunnat to'g'ri, uni sunnat to'g'ri, buni sunnat to'g'ri. Assalomu alaykum. O'z-o'zingiz bo'lmasa o'zgarishni boshlang. Ana futbolchilarni deymizmi, boshqa narsani, xo'jayinlarni deymizmi, lekin bironta inson o'z-o'zini, mamamini to'g'ri qilaman, mamamini to'g'ri qilaman, doimiy nima bo'yapti? O'z-o'zini faqat oqlash. Men boya ham aytganman-da, u o'z-o'zini hayotini xuddi u nima o'ylasa hamma shuni o'ylayapti deydi. Inson shunaqa o'zi. Men nima fikrlayotgan bo'lsam, hamma shunaqa fikrlash kerak deydi. Hammani o'z fikri bor. Ya'ni daje vaziyat, konflikt vaziyatimi, qanaqadir vaziyatga tushganda ham inson faqat o'z-o'zini, ya'ni tajribasi bo'yicha nimadir xulosa chiqarishni boshlaydi. Endi maslahat qanaqa? Avvalon bor, o'zgarishga harakat qilaylik. Ya'ni biz bugungi muammo bo'yotgan bo'lsa bizida, bu nima sababidan? Ya'ni o'tgan zamondagi men shu xatolar bilan xato qilib bugungi ahvolga kelib qoldim degan so'z. Hozir xonanda Sherzod Ergashevni taklif etsak-da, bir dilrabo. Ha, qo'shiq tinglab, sizlarga bir motivatsiya. Motivatsiya bilan keyin so'ng davom ettirsak, nima deysizlar? Marhamat Sherzodjon. Biz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, birinchi bo'lib menimcha botiniy olamimizdan, o'zimizni tarbiyalashdan boshlashimiz kerak ekan, Botir aka. To'g'ri. Hayotga qarashlarimizni va motivatsiya bilan yashashni. Motivatsiya nima o'zi? Undash, uyg'otish, ko'ngilga solish, yodga sottirish, kuch berish. A stimul nima? Bu rag'bat. Stimul bilan reaksiya bir-biri bilan bog'langan. Mana siz bitta urdingiz, stimul berdingiz. Ha. Reaksiya boshqacha bo'ldi. Bular to'g'ri aytayaptilar, Alisher. Insonni o'sha instinktlari, yana gapiryapman. Ehtiyojlari turli tuman. 7 milliard odam bo'lsa 7 milliard. Mani oldimga keladigan yetadi. Kelinimni o'zgartirib bering, o'g'limni o'zgartirib bering, uni o'zgar. Bular aytgandek, mani o'zgartirib bering deydigan odam yo'q. Rahbarlar ham chaqiradi. Mani jamoamni o'zgartirib bering. Men yaqinda juda katta bankda olib bordim trening. Xuddi shu masalani ko'tarishdi. Mana hozir bu kishi ham bir paytda mani o'zgartirib bering. Yo'q. Men bularga suhbatdan tashqari birinchi o'rganishingiz kerak. 7 ta test beraman. O'rganib bo'lgandan keyin 7 ta test beraman. Motivatsiya bilan bog'langan. Shu testga qarab turib isbotlab beraman. Bular tan olmaydi. Chunki men bulardagi ijobiy hislatlarni ichiga kirishim kerak. Bularni arxeologiya razmi. Ya'ni men bularni ongiga sayohat qilib chiqib, yoshlikda nima bo'lgan, maktabda nima bo'lgan, o'smirlik, shularni hammasini olib chiqib turib, ijobiylarini, salbiylari bilan taqqoslab turib, ularga aytaman, mana sizga langar, mana sizga yo'l, mana sizga tariqat yo'li deyman. Bu tasavvuf filmida ham ko'rib chiqilgan bu narsa. Psixologiya nima? Kerak emas psixologiya. Bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Umuman psixologiya kerak emas narsa. Men shunaqa fikrdaman, dedilar. Psixologiya mentalitet tanlamaydi, hali o'zingizga ham tushuntirdim. Chunki psixologiya bu ruhiyat. A ruhiyat u mentalitetdan tashqari inson zoti bor ekanki, insoniyat bor ekan, hammamizda ruhiyat bor. Va tamom, shu bilan o'zi psixologiya hamma joyda kerakligi aniq. Mana sizga bitta misol aytaman. Bitta oilada 3 ta farzand bor. To'g'rimi? Bizda muammolar hozirgi oxirgi paytda qattan kelib chiqyapti. Psixologik bilimlarni ota-onalarga yetishmasligi ham. To'g'rimi? Alisher aka. Bu juda katta problema muammo. Oilangizda 3 ta farzandingiz bor. Uchchalasi 3 xil. Lekin siz 1 xil yedirasiz, 1 xil ichirasiz, 1 xil talab qilasiz, 1 xil mehr berasiz. To'g'rimi? Lekin nimagadir uchchalasi 3 xil bo'lib shakllanadi. 3 xil bo'lib shakllanadi, 1 xil bo'lib xarakter 3 xil. Ichki psixologiya o'sha aytganimizdek, uni ichki botiniy olamdan bog'liq bu narsa. Albatta, chunki har bitta inson bu individual. Albatta. Bir-biriga o'xshagan odam yo'q. Shuning uchun ham juda ko'p sharoitlarda ota-onalarni juda katta muammosi bolalarni
individual xususiyatiga qarab muomala qilishmaydi. Bir xil talab, bir xil tarbiya, urushganda ham bir xil urushish, balkim sizni bitta farzandingizni ko'yini juda nozikdir. Juda tez xafa bo'ladigan, o'ziga shu sizni oddiy arzimagan gaplaringiz ham tanbihingizni juda qattiq qabul qiladigandir. Xulqar opa, siz oiladagi farzandlar haqida gapirdingiz. Endi Alisher aka, Fatxil aka, men aynan sizlardan eshitmoqchiman bu narsani. Oilada o'sha qaynana kelin munosabatlarida ham yoki qaynata kuyov munosabatlari yoki qaynana kuyov munosabatlarida ham nazarimda mana shunaqa individual yondash shart. Sababi qaynotalar ham hamma kuyovlarga bir xil munosabatda yoki qaynonalar kelinlarga nisbatan bir xil munosabatda bo'ladi. Shu to'g'rimi? Statistika bo'yicha qarang, urushlar da er xotinlarni yoki uydagilar misol uchun qaynana yoki qaynisingillar oilada endi qonunlar ham chiqdi, boshqa narsalar ham chiqdi da, to'g'ri har xil vaziyatlar harakatni qilib ko'ryapti. Lekin bizning o'zbekchiligimizda shu narsa borki, oiladan chiqmasin deyiladi. Lekin qarang, jinoyat ish qilib qo'yildimi? Jarima solinmadimi? Nakazani bo'lmadi. Undan ko'payib ketaveradi bu narsa. Albatta. Lekin to'xtatish yo'li yo'q. Endi o'shaning uchun men odamlarni ham tarbiya qo'yishimiz kerak, shu himoya degan narsa o'z-o'zingizni himoyalash kerak. Kimdir kimdandir kutadi. Endi yonimizga ham keladigan insonlar borki, bizga gapirib beradiki, "O'zingiz nima qilasiz?" dedi. Xuddi men nimadir qila olmayman. Men aytaman, biz maslahat bermaymiz. Maslahat berish bu kimdir hayoti uchun javobgarlik o'z bo'yniga olish. Avvalambor. Bu maslahatlar bilan yashash o'rgansa, keyin inson nima bo'lib qoladi? To'xtanglar. Hozir sizga ham psixolog kerak bo'lib turibdi-da. Yo'q. Bu bunaqa janjallashmanglar, tortishmanglar. To'xta. Biz chuqur nafas olib chiqarib yuboramiz-da, endi u yog'iga davom ettirib yuboramiz. Bizda xafagarchilik yo'q. Endi bu endi nimadir men gapirayotgan paytimda endi qo'shimcha qilyotdilar. Nima demoqchiman? O'z birovning hayoti uchun, misol uchun javobgarlik bo'yningizga olsangiz, u o'rganib ketadi keyin. Keyin u aytdi-yu, javobgarlik unda yomon bo'lib qoldimi? Demak, u aybdor. Ya'ni javobgarlik yo'q, ya'ni o'z-o'zini hayoti. Ya'ni nima deyiladi bu? Nezrelay личность, ya'ni voyaga yetmagan bir inson ko'payib shakllanadi. Nimaga? Men javobgar emasman. Menga unisi yetdi, menga ota-ona yetdi. Menga anu maslahat berdan mahallada yetishdi bu narsa. Qani javobgarlik? O'zi nima qilayotganini ham tushunmaydi. Biz sizga shunday bir taklif bilan chiqsak. Zo'r TV telekanali motivatsiya dasturidan psixologlar assotsiatsiyasiga shunday taklif. Mumkinmi Zo'r TV telekanali qoshida motivatsiya klubi tashkil etilsa-da, odatda insonlar shanba yakshanbada bo'sh bo'lishadi. Keling, har shanba kuni motivatsiya klubi tashkil etsak-da, shu bugun qaynonasi bilan urushganlarmi, xo'jayini bilan urushganlar bormi? Alisher aka, yoki bo'lmasam kimgadir motivatsiya kerak bo'lib qolsa, Botir aka, kimgadir motivatsiya kerak bo'lib qolsa, sizdan boshlab, mendan boshlab. Endi ijod jarayonidagi ijodkorlar ham har xil kayfiyatda yurishadi. Mana shunday paytda motivatsiya klublari tashkil etilsa-yu, hammani jalb etsak-yu va aynan beminnat pulsiz xizmat ko'rsatishga tayyormisizlar? O'zbekiston psixologlar assotsiatsiyasi doim tayyor. Shu fursatdan foydalanib aytaman. Birinchi ishimizni Botir akadan boshlaymiz. Ruxsat bersangiz. Botir akadan boshlar ekanmiz. Iltimos, Xulqarxon, mana unaqa pulim yo'q, o'rtoqlar. Iltimos. Tekinlar. Tekinga. Tekinga. Xo'p. 60 ga kirayotgan odam ustida psixologiyada tajriba o'tkazib turib, uni salbiy tarafga o'zgarib ketib qolibman. Yana bir nimalar boshlanib ketib qolsa, Domla nima deysiz shunga? Siz nima deysiz? Siz individ sifatida? Kim sifatida? Alohida shaxs sifatida. Xo'p. Shunaqa ichki mayllaringiz, ichki instinktlar borki, uni psixolog bilish kerak. Bilishi uchun sizdagi ong, til, qalb va vujud birligini psixolog anglab olish kerak. Har bir chehrangizda bo'layotgan o'zgarish, meni gapirayotgan savolim, sizni javoblaringiz sizda shunaqa tana harakatini keltiradiki, ongingizda shunaqa o'zgarishlar bo'ladiki, kipriklaringiz shunaqa yumiladiki, psixolog buni anglay bilishi kerak. Bitta biz bitta narsa unutdik. Xo'sh, psixolog birdaniga shufkuf ekstra sensmas. Shukrligi chiqib ketdingiz, Botirjon. Yo, men unaqa demoqchimasman. Siz buni juda sodda tushunmang. Yo, men unaqa tushunmayman. Mana sizni sochingizdan, sochingizdan psixolog bo'lib tushundingizmi shuni? To oyog'ingizgacha, tovongacha. Har bitta hujayra psixologiya bilan markaziy asab
tizimi bilan bog'langan. Nima uchun o'zbeklar aytadi? Yaxshi yur, yaxshi tur, yaxshi yot, yaxshi o'zingni olib yur deydi. Oddiy so'z bilan aytadi o'zbeklar. Nima uchun o'zbeklar? Tushundim sizni fikringizni, lekin ha, boshqa savolimga javob ola olmayapman. Mana ustimda tajriba o'tkazilsa yo'q. Tajriba o'tkazmaymiz. Yo, ishtiring. Psixologi bilan borsam oldingizga sizni testlaringizni, qabul qilsam-u, men salbiy tarafga o'zgarib qolishmasligimga kim kafolat beradi? Men kafolat beraman. Bir. Azizlar, siz bugun nechi yoshdasiz? Va jamiyatimizning qanday bir kursida faoliyat ko'rsatayapsiz? Oilangizda bugun kuni bo'yi faqat janjaldan boshingiz chiqmayaptimi? Jufti halolingiz bilan tillaringiz hech bir joydan chiqmayaptimi? Bugun qaynana kelin munosabatlarda siz o'zingizda nimada bir kamchilik sezyapsizmi yoki o'zingiz zo'rmisiz? Keling, bularni batafsil Zo'rtv telekanali qoshida tashkil etiladigan motivatsiya klubida keling va albatta beminnat maslahatlarni oling degan bo'ladik. Qo'shlasizlarmi? Qo'shilamiz. Azizlar, demak, bugun yakshanba. O'ylaymizki, soat millari ham mana 18:00 ga yaqinlashib boryapti. Biz esa motivatsiya dasturini xulosasida turibmiz, Botir aka. Albatta. Hamma insonlar bugun o'ziga kerakli motivatsiyani olishdi deb o'ylaymiz. Dastur so'ngida esa ona O'zbekistonimizning eng yetuk psixologlaridan turlicha motivatsiyalar. Tinglashga tayyormisiz? Unda boshladik. Marhamat, Qulqarapa. Har bitta inson motivatsiya bilan yashashi zarur. Motivatsiyasiz inson shaxs sifatida hech qachon shakllanmaydi. Psixologiya bilan do'stlashing. Psixologiya yordamida o'zingizni to'g'ri boshqarasiz va tashkilotingizni ham qonuniy, ham foydali va to'g'ri boshqarishga o'ta bilasiz. Kimdir biznes qiladi, boshqa narsa, kuyovlar, da, to есть yigitlar. Nima harakat misol uchun ko'proq odamlarga yoqadi, ularga foyda keltiradigan narsa. Shu harakat qilinglikki, faqat oldinga, insonlarga yaxshilik, qanaqa foydali keltiradigan harakatlarni boshqarishga harakat qiling va ko'rasiz, qo'lingizda ancha-muncha narsa kelishi boshlaydi. Faqat oldinga. Inson o'zini mana shu yaxshi tomonlarini ko'ra olishi uchun 3 ta praktikani bajarish kerak. Birinchisi avvalgi, hozirgi va keyingi. Mana shu 3 ta savolga javob bersa, o'z-o'zidan o'zini yutuqlarini ko'ra boshlaydi va o'ziga o'zi motivatsiya bera oladi. Yashang, toshpatlarga. Ayollarga mamlakat boy qachonki ayollar bilimli, o'qimishli va odobli bo'lsa, ular Men yosh ayollarga aytaman. Bolang bormi? Ha, yoshi nechida? 1.5. Kitob o'qiganmisan? 3 yoshdan keyin kech qolding. Yo'q, o'qimaganman. Nima to'g'risida? Agar bolang 3 ga to'lganda, bilasanmi, uni neyronlari 80% ga to'lgan ma'lumotga. Endi tug'ilganchi? Endi tug'ilgandan 0. Bitta bolam bor-ku, 7 ga to'lgan. Nechta kitob o'qidi? Nechta kitob uyinda bor? Mana shu narsalarni kim qiladi? Ayollar. Ayollar sog' bo'lsin, ayollar boy bo'lsin, mamlakatimiz boy bo'ladi. Yashang, orzu qiling albatta. Orzularimizdan maqsadimiz kelib chiqadi, chunki albatta maqsadlar qo'ying. Maqsadlarni vaqti bilan belgilang. Yil oxirigacha mamnaqa bo'ladi. 1 yildan keyin bunaqa bo'ladi. Mashina olaman, uy olaman, ishga kiraman va shu maqsadlarni o'zingizga eslatib turing. Shunda motivatsiya sizda paydo bo'ladi. Azizlar, bu motivatsiya dasturi edi. Dastur so'ngida biz hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, ajoyib yumshoq mebellar uchun biz Mudo konseptga, shuningdek, har gal dasturimizga ajoyib guldastalarni taqdim etayotgan Belarus gullar do'koniga minnatdorchilik bildiramiz va ajoyib guldastalarimizni bugungi go'zal ayollarimizga taqdim etamiz, Botir aka. Mana marhamat, sizga. Men o'zim psixologimga. Mana sizga. Bugun men uchun ajoyib motivatsiyalar bo'ldi. Psixologlar tomonidan boringlarga shukr. Mana ham sizlarga bitta gapim bor. Domla, barchalar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik. Yana keyingi ko'rsatuvlarda kutib qolamiz albatta. Bugun o'zgarishni o'zingizdan boshlasangiz, hamma narsa juda chiroyli ketadi. Bu Botir aka motivatsiya dasturi edi. Demak, diydorlashguncha.